Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib boring, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Messining g'alabasi Cristianoga tinchlik bermayapti. Lionel Messi Jahon chempionatida g'alaba qozongandan keyin Cristiano Ronaldo uning soyasiga tushdi. Portugaliyaga ketgandan keyin u haqda nima bildik? Hujumchi zudlik bilan Ispaniyaga jo'nab ketdi va u yerda Real Madrid bazasida mashg'ulot o'tkazdi. Bunga parallel ravishda u ijtimoiy tarmoqlarda turli motivatsion iqtiboslarni qo'ydi va aftidan yangi klubi bilan muzokaralarni davom ettirdi. Hozir Marca xabariga ko'ra u Madridda emas. Sobiq klubi bilan kutilmaganda shartnoma imzolash imkoniyati yo'q edi. Cristiano Dubayga jo'nab ketdi va u yerdan Saudi Arabistoniga uchish kerak. Yaqin sharhda uni An-Nasr klubi kutmoqda. Xabar qilinishicha Cristiano Jahon chempionati bilan guruh bosqichida 2,5 yillik shaxsiy shartnoma bo'yicha kelishib olgan. Muzokaralarning o'zi esa turnir oldidan uning Manchester Unitedga qaytmasligiga aniq bo'lganda boshlangandi. Taxminlarga ko'ra Ronaldo Jahon chempionatini tark etgach darhol Ar-Riyodga borishi kerak edi, lekin bu sodir bo'lmaydi. Insiderlar bu borada g'ayrioddiy narsani qidirmaslikka chaqirdilar. Marca xabariga ko'ra shartnoma 2022 yil oxirigacha imzolanishi kerak. Yaqinda An-Nasr Gudi Garcia boshligida chempionatdagi yetakchilikni tikladi. Ronaldoning kelishi 2,5 yilga mo'ljallangan bo'lib, bu muddat ichida u 200 million yevroga yaqin daromad olishi kerak. Qizig'i shundaki, Saudi Arabistonida Cristiano'ning kelishi milliy ahamiyatga ega voqea sifatida qabul qilinadi. Shaxlar rejalashtirilgandek, bu mamlakatga futbol olami e'tiborini tortadi va 2030 yilga Jahon chempionatini qabul qilish uchun ustunlik beradi. Mamlakat o'zini sport bilan dunyoga tanitish bilan jiddiy shug'ullanadi. Ular allaqachon Ispaniya Super Kubogi Formula 1 bosqichlarini o'tkazishgan va Jahon chempionatida kulminatsiya bo'lish kerak. Ammo markaning asosiy yangiligi Cristiano atrofidagilar unga Jahon chempionatida 2026 oldida rejalar tuzishni maslahat berishmoqda. U Messining g'alabasini salbiy his tuyg'ular bilan zo'rg'a qabul qilgani aniq va Ronaldodan terma jamoadagi faoliyatini yakunlash haqida hech qanday bayonot berilmagan. Ehtimol 37 yoshida u davom etadi. Saudiya Arabistonida intensivlik nuqtai nazaridan Yevropaga qaraganda albatta osonroq bo'ladi. Demak, dastlabki vazifa Saudiya Arabistonidagilarga aniq qarorni aytish va keyin terma jamoadagi faoliyat haqida qaror qabul qilish. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Sevilya Isco bilan shartnomani bekor qilganini e'lon qildi. Sevilya klubi qishki transferlar onasida Isco bilan xayrlashdi. 30 yoshli ispaniyalik futbolchi 2022 yilning yozda erkin agent sifatida Realdan Andalusiya klubiga o'tgandi. Isco o'tgan yarim mavsum davomida Sevilya safida barcha turnirlarda 19 o'yinda 1 gol va 3 assistga mualliflik qilgan. Uning amaldagi kelishuvi 2024 yilga qadar imzolangan edi. Avvalroq Iskoga Wolverhampton qiziqish bildirayotgan haqida xabar qilingandi. Ushbu jamoani andalusiyaliklarning sobiq murabbiyi Julian Lopetegui boshqarmoqda. Mbappe PSG mashg'ulotlarga qaytdi. Kylian Mbappe Jahon chempionati 2022 finaldan so'ng darhol PSG bilan mashg'ulotlarga qaytdi. Qatarda Fransiya terma jamoasi Jahon chempionatining hal qiluvchi bahsida Argentinaga imkoniyatni boy berib qo'ygan edi. PSG Jahon chempionati 2022 ishtirokchilarining barchasiga milliy terma jamoasi musobaqadan chiqarib yuborilgan kundan boshlab 10 kun dam berdi. Ammo Mbappe ertaroq qaytdi. Avvalroq argentinalik hujumchi va sardor Lionel Messi yanvar oyi o'rtalariga qadar parijliklar safida o'ynamasligi ma'lum bo'lgan edi. U Argentina g'alabasidan so'ng 10 kunlik ta'til oldi. Manchester United Rashfordga uzoq muddatli shartnoma taklif qilmoqchi. Manchester United yaqinda hujumchi Marcus Rashford bilan shartnomani 2024 yilgacha avtomatik ravishda uzaytirish imkoniyatini faollashtirdi. Biroq shunga qaramay qizil libuslar rahbariyati tarbiyalanuvchisi bilan uzoq muddatli shartnoma tuzmoqchi. Qayd etilishicha, yaqin vaqt ichida tomonlar takomillashtirilgan shartnoma shartlarini kelishish uchun muzokaralarni boshlaydi. Mankunaliklar xuddi shu ishni himoyachi Diogo Dalot bilan ham amalga oshirmoqchi.
uning shartnomasi ham avtomatik tarzda 2024-yilgacha uzaytirildi. Rashford joriy mavsumda APLda 4 ta gol va 2 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Manchester United Griezmann uchun qancha taklif qilgani ma'lum bo'ldi. Madridning Atletico klubi hujumchisi Antoine Griezmann Angliya Premier Ligasiga o'tishi mumkin. Features xabariga ko'ra Manchester United fransiyalik futbolchi uchun ispan klubiga 60 million euro taklif qilgan. Manbaning qayd etishicha matrashlar Griezmannni qo'yib yuborishni istamayapti, ammo qizilyuzlar taklif miqdorini oshirsa, ular o'z fikrlarini o'zgartirishi mumkin. 31 yoshli futbolchi joriy mavsum barcha turnirlar doirasida 21 ta o'yinda maydonga tushib 6 ta gol urdi va 5 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Transfer Market ma'lumotlariga ko'ra Griezmann 25 million euroga baholangan. Real Madrid himoyachisini sotish haqida o'ylamoqda. Real Madrid rahbariyati keyingi yozda himoyachi Ferland Mendy'ni sotish haqida o'ylamoqda. Qaymoqliklar fransiyalik futbolchi bilan hamkorlikni uzaytirish kerakligiga hozircha ishonchlari komil emas. Chunki uning so'nggi yillardagi yutuqlari klubni to'liq qoniqtirmayapti. 27 yoshli Mendy'ning qirollik klubi bilan shartnomasi 2025-yilning yozida tugaydi. Shu bois rahbariyat kelajakdagi daromadlarni o'ylagan holda uni keyingi yozda sotishni reja qilgan. Eslatib o'tamiz, Ferland 2019-yilning yozidan beri Realda o'ynamoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.